Agar uyda kartoshka bilan non qolgan bo'lsa, uni tashlab yuborishga shoshilmang. Прикинь, men har kuni buni мусор ga tashiyman. Kartoshkani shunday artib, uni yaxshilab qarab olamiz. E'tibor bering, top-toza bo'lishi shart. Voy jallod, kartoshkani qanaqa to'g'rayapti bu, onasini yebsan. Mana bunaqa qilsa, onam ko'timga pichoqni tiqib oladi. Artib bo'lingan kartoshkalarni qirg'ich yordamida qirg'ichdan o'tkazib olamiz va undan so'ng ularni suvini yaxshilab siqib olamiz. Albatta, har bitta uyda piyoz bo'ladi. Piyoz qayerdan keldi? Menda piyoz yo'q. Piyozni mayda qilib to'g'rab, uni kartoshkaga aralashtirib olamiz. Keyin Onasini yemsin. Ayollar. Mani tuxumim yo'q, menda faqat non bilan kartoshka bor. Pishloqni qirg'ichdan o'tkazib qo'shib olamiz. Ha, albatta. Menda sir yo'q, faqat non bilan kartoshka. Undan keyin esa укроп qo'shamiz. Ha, jallod, nima, men senga milliardermanmi? Tuz qo'shamiz. Ha, mayli, bu tuz-ku. Qo'shnilarda bo'lishi kerak. Tuz va bir osh qoshiqda smetana. Jala smetanani oyimnikidan olamanmi? Menda faqat kartoshka bilan non. Hammasini aralashtirib, menga obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Albatta подписка bosaman, bo'lmasa xilda ozaman. Non va kartoshkadan shuncha narsa. Ana endi yog'ni solib olamiz. Yog' qayerdan keldi? Tovog'imizda qizgan yog' ustiga tayyorlagan mahsulotlarimizni qo'yamiz va ularni yaxshilab qizartirib, 5-10 daqiqaga qo'yib qo'yamiz. Smetana bilan lekin bomba bo'ldi. Jala mayli, bir osh qoshiqcha smetana bo'lsa bo'la qolsin. А то ikkitasi пиздец.